Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Barchalaringga hayitlar muborak bo'lsin. Mana Ramazon oylarini ham eson-omon, sog'-salomat tugatib, hayit kuniga ham yetib keldik, alhamdulillah. Alloh taolo barchalarimiz tutgan ro'zalarimizni dargohida qabul qilsin. Keyingi yillarda ham yana sog'-salomat oratamizdan bir kamimasdan keyingi ro'zalarda ham tutishlik nasib qilsin. Alloh gunohlarimizni mag'firat qilsin. Endi biz mana bog'dorchilikda-yu ishlarimiz asosan. Uyimizdagi bog'larimizni ham, daraxtlarimizni ham ko'rsatamiz. Uyimizda ham mana ancha jindik ozgina harakat qilganmiz. Noklarimiz bor. Shaftollarimiz bor. Musliva deydimi? Hali. G'aynola. Kitob. Buni yaxshi gullagan. 3 yillik, hamma ko'chatlarimiz 3 yillik. Noklarimiz ham. Noklar. 1 2 3 4 5 6 7 8 ta. 8 tup, 9 tup. Nokimiz bor ekan. Bu giloslarimiz. Valovoy giloslarimiz. 10 ta ekdik. Bateriya bo'lib, kamayib shular qoldi. Uni yana ekkamiz bahor gilos changlatgani. Mana bular gullayapti. Xo'rozlarimiz hayit bilan tabriklayapti shekilli. Hadi shaftollarimiz bor ana. Hadi shaftollarimiz bor. Haligi oylar shaftoli tuksiz deydi-yu, o'shaqadan. 1 2 3 4 5 6 tup shaftoli. Tanjirimiz, hatto bexlarimiz. Teplitsamiz. Shunaqa giloslar mana. Qatorlar olma qator. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ta. 13 ta Pink Lady degan olma. Juda ham ajoyib, qishda pishadi, kuzda. Saqlanishi zo'r, xolodilnik kerak emas. Mazasi nihoyatda zo'r. Terisi qalin. Juda chiroyli. Mazasi ham juda ajoyib. Juda ham bir boshqacha. Bular ham bir yil mana gullab, mevalar tugayapti. Bir yil xudo xolasa mevasini yesak kerak, nasib qilsa. Hozir kichkina bo'lgan bilan yaxshigina gulladi bular ham. 15 ta 20 tadan mevasi bor endi. Endi hammasini ushlab qolsa, ushlamasa endi pishganda ko'ramiz deydi-yu. Jo'jani kuzda sanaymiz. Mana chirindilarimiz vatga cho'g'alchin qilib qo'yganmiz ozgina. Begomizga. Mana qo'rg'onimiz. Shunaqa gaplar. Shunaqa gaplar. Azizlarim. Uylarimiz gullab, gulni to'kdi. Shu xudo xolasa qisqagina video obzor qildik. Xudo xolasa yana ko'rishamiz. Barchalarni bayramlarda yaxshi kutib olishingizni tilakdoshman.